assalomu alaykum aziz do'stlar qaynoq xabarlar transfer yangiliklari va ajoyib yangiliklar bilan sizlar har doimgidek evro futbol kanalidasiz do'stlar videoni boshlashdan oldin bitta like va kanalga obuna bo'lishingizni iltimos qilib qolamiz biz esa videoni boshladik qizilqum yangi mavsumga tayyorgarlikni turkiyada davom ettiradi qizilqum klubi payshanba kuni toshkent istanbul Antalya havo yo'nalishi orqali turkiyaga jo'nab ketgandi jamoa delegatsiyasi kechga yaqin Antalyaning belek shaharchasida antaltis mehmonxonasiga yetib keldi 3 haftalik yig'in davomida futbolchilar yettita sinov nazorat uchrashuvida maydonga tushishadi rasman paxtakor sharkich bilan shartnoma imzoladi Championship jamoasi Blackpoolni erkin agent sifatida tark etgan hujumchi sherlar safini to'ldirdi anderlex va benfika jamoalari tarbiyalanuvchisi sanalgan oliver sharkich paxtakor bilan ikki ming yigirma ikkinchi yil oxirigacha mo'ljallangan kelishuvga imzo chekdi oliver faoliyati davomida fafe portugaliya Leeds angliya barkaldo ispaniya barton albion angliya Mansfield town angliya va Blackpool angliya kabi jamoalar safida o'ynagan bir necha kun avval Blackpoolni tark etdi va bugun jamoamiz bilan shartnoma imzoladi sharkich chernogoriyaning turli yoshdagi terma jamoalar safida maydonga tushgan Benfica yoshlar jamoasi tarkibida yoshlar o'rtasida chempionlar ligasida qatnashib bir nechta gol muallifiga aylangan deyiladi de paxtakor matbuot xizmati xabarida azizbek omonov eron klubiga o'tmoqda o'zbekiston terma jamoasi a'zosi faoliyatini eronda davom ettirishga yaqin lokomotiv klub futbolchisi azizbek omonov tez orada eronning istiqlol klubi a'zosiga aylanishi kutilmoqda bizga ma'lum bo'lishicha klub va futbol kelishuviga erishishgan tez orada bu haqida rasman xabar berilishi kutilmoqda istiqlol azizbek omonov bilan anchadan beri muzokara olib borayotgan edi agar eronning istiqloli amonov transferini ijobiy hal qilsa jamoa ustozi farhod Majidi, artur yamaga va ryudi jesteddan keyin o'zining 3-ligiga ega bo'ladi aziz do'stlar hozir yangiliklarimi shulardan iborat edi video yoqqan bo'lsa layk bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang kelgusi videolarda uchrashguncha xayr sog'omon bo'ling